Jo Biden saylovoldi hamrohi sifatida Kamala Harrisni tanladi. Kamala Harris Demokratik partiyadan AQSh vitse-prezidentligiga talabgor bo'lib chiqqan. Uning otasi Yamaykalik, onasi hind immigrantlar bo'lishgan. U Kaliforniyaning Oakland shahrida tug'ilgan. 2019 yil yanvarida Demokratlardan prezidentlikka nomzodlik kampaniyasini boshlagunicha u Kaliforniya bosh prokurori va Kaliforniyaning senatori bo'lgan. O'tgan yil dekabrda prezidentlik kurashini Baydenga yutqazib, kampaniyadan chiqishiga to'g'ri kelgandi. Bayden Harrisni taqdim etar ekan, oddiy insonlar uchun jasur kurashchi deb ta'rifladi. Harris xonim esa Jo Baydenni Amerika xalqini birlashtirishga qodir, bizning orzumizdagi Amerikani barpo eta oladigan deb atadi. Biroq Bayden va Harris qarashlari har doim ham mos kelmagan. Demokratlar debatida Kamala Harris irqiy masaladagi mavqei uchun Jo Baydenni tanqid qilgan. Bayden irqchilarni yoqlaganini rad etgan. Muxbirlarga ko'ra, Harris xonim demokratlar saylovoldi kurashiga AQSh chuqur inqirozga yuz tutgan vaqtda qo'shildi. Bu vaqtda politsiya shafqatsizligi va irqiy adolatsizlikka qarshi kurash chaqiriqlari avj olgan. George Floydning o'limidan keyin politsiya tizimining islohoti bunday jinoyatlar oldini olishning yagona yo'li deb ta'kidlaydi Kamala Harris. Trump kampaniyasi Harrisni eng liberal so'lchi nomzod deya yomon otliq qilishni boshladi. Trump Kamala Harris haddan ziyod razil odam dedi. Men Jo Biden uni saylovoldi poygasida sherik sifatida tanlaganiga ishongim kelmayapti dedi prezident Trump. Agar noyabrdagi saylovda Donald Trumpni yengsa, Jo Biden Amerika tarixida prezidentlik lavozimini egallagan eng keksa siyosatchi bo'ladi. Shuning uchun ham agar zarur bo'lsa, vitse-prezidentning prezidentlik kursusini egallashi mumkin deyilmoqda. Bu esa Kamala Harrisga Demokratik partiyaga yetakchi bo'lish va keyingi prezidentlik sayloviga o'z nomzodini qo'yishga yo'l ochishi mumkin.